Amu avtoservis masuliyeti çekilengen cemiyeti cemaat edip, halkımız için Volkswagen rüsumlu avtomobilini kulay, çekirmali ve imtiyazlı şartlarda yetkazıp berilişini elan kılmaqtı. Bir yola 100% to'lov bilan xarid qilib olish orqali 12%lik chegirmaga ega bo'lishingiz mumkin yoki oldindan 44% to'lovni amalga oshirib, qolgan qismini 2 yilga foizsiz muddatli to'lov asosida ham sotib olishingiz mumkin. Bunda har oylik belgilangan to'lovlarni muddatidan oldin amalga oshirib, 15%lik chegirmali cashbackga ham ega bo'lish imkoniyati faqat sizlar uchun. Avtoservis markazi va avtoehtiyot qismlar do'konlarining ham yo'lga qo'yilgan bo'lib, ushbu avtomobillardan foydalanayotgan barcha jismoniy va yuridik shaxslarni malakali mutaxassislar tomonidan avtodiagnostika, barcha turdagi texnik xizmat ko'rsatish, ta'mirlash va avtoservis xizmatlarini tez va sifatli amalga oshirish xizmatlarini taklif qiladi. Volkswagen Xorazmda ham yo'lovchilarni ham yuk tashish uchun juda qulay bo'lgan Volkswagen Caddy avtomobili xizmatingizda. Sizda ushbu mashinani foizsiz to'lov orqali sotib olish imkoniyati bor. 50% oldindan to'lov qiling, 50% esa 2 yilga budib to'lang. Yana bir narsa, agar har yillik to'lovni muddatidan oldin to'lasangiz, 15% pulingiz qaytarib beriladi. Amu Avto Servis rasmiy dilera sizga ana shunday qulayliklar bilan mashina sotib olishni taklif etadi. Telefon 91 kodi bilan 858 71 71 91 kodi bilan 422 22 32. Volkswagen oilangiz va biznesingiz uchun.